Bozorboshi hamda Sverdilov mahallalariga boramiz. Madumar Tojiboyevning ushbu haykalining oldida turibmiz. Juda ham ajoyib tarzda qurilgan ana 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi. Mana sizlar biz Buxoroson qishlog'iga ham yetib keldik. Sizlar shashlik juda ham. Oh, hidini qarang. Sizlar mana biz hozir shaxmat maktabiga tushdik. Kvartet jamoasi kanali. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Kvartet kanalini hurmatli obunachilari va bizni tomosha qilib turgan aziz tomoshabin do'stlar, marhamat, bugun loyihasining 10-chi qismini boshlash arafasidamiz. Xudo xohlasa bugun mana ko'pchilar tanqidlaringizga binoan albatta Bozorboshi hamda Sverdilov mahallalariga boramiz. Qo'limizdan kelgancha ma'lumotlar olishga harakat qilamiz. Demak, bo'lmasam qani ketdik. Biz boshladik, hozir mana sentrda turibmiz. Bozorbosh tarafga qarab yo'l olamiz. Marhamat. Mana hozir azizlar biz 5 balani oldamiz. Asta-sekin yo'l oldik. Mana chap tarafda eski 5 bola, o'ng tarafda esa yangi 5 bola. Parhez taomlari, oynaklarimiz parlanmoqda. Chunki tashqari sovuq, ichkari issiq. Qishda bo'ladigan holat, o'zingizlar bilasizlar. Hozir biz hokimiyat 4 ko'chasidamiz. O'ng tarafda pasport stol, hammalar bilasizlar va militsiya xona, militsiya adashmasam bu yerda. Ichki ishlar bo'limi. Ichki ishlar bo'limi, sekinroq yuramiz. Xo'p, biz Olmazor ko'chasiga yetay dedik. Chap tarafda pikarnik, ya'ni o'sha buxonka chiqaradigan, bo'rga chiqaradigan sex. Bo'lgan oldin, hozir ham bormi yo'qmi bilmayman. Chap tarafga Olmazor ko'chasiga kirib ketiladi. Va biz asta-sekinlik bilan mana ro'para Mingtepa ajlar, hammalar bilasizlar. O'ng tomonimizda esa oldin siz joylashganda hozir siz ko'chgan. Chap tarafdagi ko'chada esa kadastr bor edi, o'tib ketib qoldik. Va hozir biz mana bu yerda mana avtoservislar birma-ketin joylashgan bu yerga va bu yer Vankamat ko'chasi. Mana mana bu ko'cha. Vankamat ko'cha. Xullas, siz to'g'ri tushunasizlar, azmuncha xira bo'lyapti, buni sababi bor. Tashqari sovuq, ichkari issiq, shu sababli. Azizlar, bu yer juda ham ajoyib masjidimiz, juma masjidi deb qo'yishadi o'zimizning tilda. Bozorboshi masjidi va o'ng tarafda esa Milliy bank. Chap tarafda somsaxona o'tib ketdi. Mashina juda ham tez qash oshlayapsiz aka, shoshilmayapsiz, sekinroq yuraverik. Mana yangi somsaxona tushgan, bozor oshchilar uchun yangilik. Xo'p, mana biz hozir to'g'ri birinchi borib, Sverdilovga boramiz. Davom etyapmiz azizlar, mana hozir oynaklarni artib oldik. Qator yana parlarib ketishi mumkin, oldinga o'g'landirib qo'yalik. Meni ham ko'z o'ynagim shunaqada. Sovuqdan siqib tikilsam ko'zoynak parlanib ketadi. Hech narsa ko'ra olmayman. Dvorni o'rnatmoqchi bo'ldim, o'rnata olmadim. Hech qayerda yo'q ekan. Hozir mana sekin yuribmiz, atayin, ataylab. Gaz yo'q edi. Problemaligida. Hop, mana bu yerda eski mol bozorimiz bo'lardi, hozir bilasizlar, hammalaringiz savxozga ko'chib ketgan mol bozor. Hop, mana bu ash eski mol bozorimiz, mana hozir ko'rsatib o'tamiz. Chilon, bu yer adashmasam, bundan bu yoqqa chilon bo'ladi. Chilon deb yozib qo'yibdik. Eski mol bozor. Eski mol bozor. Вот. Mana balki hozir o'ng tarafdagi uy kimidir uydir, balki chap tarafdagi uy kimidir uydir, chet elda ko'rayotganlar ko'rib, "Va, men uyim" deyotganlar bo'lishi mungkin. Shunaqa kommentlarda yozdingda, "Meni uyim oldan tez o'tib ketibsizlar, sekinroq yurmaysizlar-da" degan kommentariyalar bo'ldi. Shunaqa kommentariyalar bemalol mana bozor boshchiligida bo'lsa, uylarni endi ichkarisiga kira olmaymiz, har bir uyni tashqarisidan bemalol ko'rib olishlar mumkin. Albatta. Sekinlashtirib yoki o'tkizib, qayta-qayta sekin ko'rib olsanglar bo'laveradi bemalol. Sekin yuribmiz. Bu sekin yurishimiz ham to'g'risi ko'pchilar taklifiga binoan bo'ldi, ayniqsa Xo'ja Bosmon otaga borgan vaqtlarimizda. Ana shunda aytdi, "Nima sho'pringlar" dedi, bitta kamaydan o'qildim-da, shunaqa aspadol ko'rmagan joyga, aspadol ko'rib shunaqa bosibsizlar dedi. Ha, darvoqa aytgancha men aytgan, mana yangi to'yxona tushyapti. Bu yerda to'g'risini aytamiz. Uzr, gapingiz bo'ldi, bir bilmayman, bir juda ham ko'p yildan beri turadi aka bu bino. Yo, to'g'ri turadi. Bu yer oldin nima bo'lgan? Az tilim uchida turibdi meni ham. Sanatoriya bo'lgan. O, sanatoriya bo'lgan. Mana bu to'g'riga, Valjon Shamshiyevning mahallasi
Qoravog'ish tomonga yuradigan yo'l, biz mana metdan chapga burildik. Bu yo'l Sverdlov. Sverdlovga, Sverdlovdan keyin Qo'rg'oncha, Buxoroson, uyog'i Sergu'ga olib boradigan yo'l. Sergu yo'lamot orqali Qirg'izistonga o'tib ketsam bo'ladigan yo'l. Xullas, qaram shu yo'llarimiz. Mana hozir asta sekinlik bilan yuryapmiz, shuna ham sekin. Yo'llar mana bu yerda aralarimiz bor ekan, bu yerlar kimlar uchundir tanish joylar bo'lishi mumkin ko'rib turganlarga. Endi tushib yurishda iloj yo'q, juda ham vaqt ko'p ketadi, shu sababli avtomobilda, mashinada sekin ketyapmiz. Menimcha shuni o'zi ham yetarli va agar tushib yuringlar desak, endi bu yerda tushib yurib ko'rsatadigan bir sharoit ham yo'q to'g'risi hozir. Xudo xolasa mana bu yerda do'konlar bor ekan mana. Ha, oziq-ovqat do'konlari ochilgan, yangi. 1-2 yil bo'lib qoldi shekilli, yana bilmadim. Mobodo. I bu yoqda poliklinika o'tib ketdi, yangi poliklinika remont bo'lgan. Aha, nasibsa u yoqqa. Nasibsa, agar qaytamiz. Va yana yangilik, uni ko'rinibam turibdi, tomi ko'rinib turibdi. Arena qurilgan o'sha idorani oldiga, albatta u yerga alohida to'xtaymiz hozir borib. Idora bor. Ya'ni hozir u yer madaniyat markazi bo'lib qolgan. Kechagina Qoraqorong'ga bordik. O'sha yerdagi Qoraqorong'ga, Qoraqorong madaniyat markazini bu yerdagi o'sha Sverdlov madaniyat markazi va oldiga arena qurilgan, juda ham ajoyib zamonaviy tarzda, tomlari yopiq, qishda ham bemalol mazza qilib o'ynasanglar bo'ladigan. Albatta, albatta mana Sverdlovga kelinglar, kelinglar deganlar, qani ko'ramiz. Hozir menimcha birinchi o'rinda Qoraqo'rg'on yo'q, birinchi o'rinda nima ketyapti? Polvontosh. Polvontosh ketyapti. Polvontosh aktiv promotor bo'yicha mana endi Sverdlovga boringlar, boringlar degan akalarimizdan promotorlarni kutamiz. Iloji boricha tarqatib yuborasizlar degan. 6-chi maktab yer alohida hozir qaytamiz va bu yerga mana Vladivostok choyxonasi qurilgan. Qurilgan u yerga ham hozir alohida kiramiz. Hozir esa yuramizda o'ng tarafdan yuravering, yuravering. Yo'l bor o'zi. Xo'p, mana bu arena. Hozir bir to'xtalib o'tamiz, yetga kirib. Xo'p, mana bu esa shu Sverdlovdagi madaniyat markazi. Ya'ni madaniyat uyi. Yosh bolalar vaqtini oldi. O'z holiga. Hozir bitta mana katta futbolchilarimiz, bo'lajak futbolchilarimiz, kuchli futbolchilar chiqadi degan umiddamiz. Futbol o'ynashyapti ekan. Hozir ularni ham oldiga kirib, chiroyli suhbat qilishga harakat qilamiz. Mana bu esa azizlar, o'sha aytib o'tganimdek, Sverdlov madaniyat markazi, madaniyat bo'limi. Demak, hozir tushamiz. Azizlar, mana biz hozir Sverdlovga yetib keldik va siz sezib turibsiz, biz qayerda turibmiz. Biz Madumar Tojiboyevning ushbu haykalining oldida turibmiz. To'g'ri, ko'pchilik bilmasligi mumkin ushbu inson kim bo'lgan deb. Ushbu inson haqida biz qisqaroq ma'lumot yig'ishga harakat qildik. Madumar Tojiboyev bu shu qishloqqa foydasi juda katta tegan inson bo'lgan. Ayniqsa shu orqamizda turgan madaniyat markazining qurilishiga yordami katta tegan inson bo'lgan. Mehnat qahramoni bo'lgan. Mehnat qahramoni bo'lgan. Oldinlari bu zonaga Madumar Tojiboyev shirkat xo'jaligi nomi berilgan, keyinchalik o'zgarib, hozir har xil nomlar bilan atalyapti. Shu insonning nomiga atalib bir paytlar shu shirkat xo'jaligi. Shu yer mahallasi. Endi azizlar, qisqachagina o'zimiz bilgan ma'lumotni berdik. Agar Madumar Tojiboyev haqida gapirsak, tinmay 2 soat, 3 soat gapirishimizga to'g'ri keladi. Shu sababli eng asosiy, eng kerakli, eng qisqa ma'lumotlarni berdik va biz davom etamiz. Hozir mana bu yerda yuqorida aytib o'tgan arenamiz, hozir shu yerga mana bolajonlarimiz arenada maza qilib o'ynashyapti. Iloj boricha shu yerga kirib, arenani ham bir sizlarga yanada yaqindan ko'rsatamiz. Ketdik. Azizlar, mana arena endi to'liq olmadik. İçkeriye kirib, mana shu yerdan sizlarga ozgina ko'rsatib o'tamiz. Mana juda ham ajoyib tarzda qurilgan. O'sha suvli o'tlari ham, gazonlari ham juda ham chiroyli. Qolaversa mana qishga moslashtirilgan qor bo'yi yog'adimi, yomg'ir yog'adimi bemalol o'ynalaveradi. 12 oy mobaynida bemalol o'ynasanglar bo'laveradi. Endi biz esa madaniyat uyiga qarab yo'l olamiz. Ketdik. Mana mana biz xudo xolasa yetib keldik. Endi sekin ichkariga yo'l olib, ichkaridagi xonalar va jihozlar haqida ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Marhamat, niqobsiz kirish taqiqlanadi deb qo'yibdi. Mayli, endi hech kim yo'qligi uchun niqobsiz kiryapmiz. Niqobsiz kiryapmiz. Ham bu yerda biz o'zimizniki desak ham bo'lar edi bu yerda, chunki biz ham shu yerda ishlaganmiz. Azizlar, mana kiraverishingizdan sezishingiz mumkin qayerga kirganingizni.
Mana juda ham ajoyib tarzda bu yoqqa o'tamiz. Mana san'at asarlari. Menimcha bu yer mana shu yerdagi to'garaklarda bo'lgan narsalar menimcha bular. Bular bu somondan bo'lgan aysizlar bular. Mana somondan tayyorlangan shu yerdagi o'qituvchilar tomonidan yoki o'quvchilar tomonidan adashmasam. Juda ham ajoyib tarzda ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy san'at asari qo'l mehnati mug'arilar va qoyillikka agar shu insonni hozir ko'rganda maladesi derdim. Bunisi chizilgan ekan. Bunisi chizilgan. Mana bular somondan bo'lgan. Mana bu ham aytsizlar somondan tayyorlangan va Sverdlovlik yoshlarga shuni aytib qo'yishimiz joiz. Agar siz ham mana shunday to'garaklarga qatnashmoqchi bo'lsangiz, mutlaqo bepul bemalol mana shu yerga kelib, ushbu to'garaklarga qatnashishingiz mumkin. Mana bu yerda va yana bular endi kichkinaroq bolalarniki ekan. Chunki mana bilinib turibdi. Lekin bu ham qiyin. Biz shunchalik o'rganuvchilarki va bu yerda mana azizlar juda ham chiroyli tarzda mana bu yerda dutorlarimiz, mana doiralar, bu yerda mana bu san'at asarlari va mana shu madaniyat uyidagi bo'lgan tadbirlarning suratlari va mana yana bir ajoyib san'at asarlari azizlar. Mana shunday tarelkalarga mana Andijon deb Andijondagi rasmlar hammasi Andijon ekan va bu tomonda ham yurishga arzirli joy bor ekan va bu yer adashmasam Muhammad Yusuf burchagi. Albatta buyuk shoirimiz Muhammad Yusuf rasmlarini chiroyli qo'yib turishga va mana Muhammad Yusuf haqida ma'lumotlar azizlar kitoblari, yashagan yillari, qilgan ijodlari haqida to'liqroq ma'lumotlar. Kelib bemalol qiziqarli tomosha qilib o'qishingiz mumkin. Juda ham qiziqarli narsalar bor ekan bu yerda. Mana bu yerda ham. Bu yerda ham esa mana qo'l mehnati. Bu bakalashka. Bakalashka. Bakalashkadan shuna. Bu topinchi qaysi bakalashkaniki bu? Topsangiz ham qoyil qolmayman. Men bittada topdim lekin. Spritmi? Yo'q. Spritniki bu darajada bo'lmaydi. Nima bu? Sitro. Topdingizmi yo rostdan sitrodik shunaqa bo'ladi. Bu nimadan ekan aka? Voydot qoyillik. Azizlar mana bu yerda mana salfetkam doppa tikdim, ipaklari tillodan deganlari mana bu yerda doppalarimiz, milliy doppalar. Bolalar mana yo raqqosalarga qo'ying, sharbanda qilib. Ularinglar raqqosalar degan. Va bular o'sha doppini materiallar adashmasam, doppini. Mana bunday qilib mana. Eskizlar. Mana bunday qilib tikilar ekan. Tikiladi. Bu mini doppi. Mana yerga qizlar qo'yishib oladi. Bu shunaqasi bu. Bu yerda mana kelinlarki, kelinlarki adashmasam bu. To'g'risi bular hammasi qo'l mehnati, hech qanaqa uskunadan foydalanmasdan faqat qo'l mehnati va eng qizig'ini aytamiz, hammasi mana shu madaniyat xodimlarini ishchilari tomonidan qilingan. Ya'ni bitta ishchisi bor, ismini bilmayman to'g'risi. Aniq shu yerda ishlaydi o'sha. Odina degan bitta singlimiz bordi. Adashmasam, balki o'sha opadir yoki yana boshqa opami yangi ishga kirgan degan, balki o'sha opani. Balki lekin adashgan bo'lsam, agar buni haqiqiy qilgan ekanlar, menda xabar bo'lmaydi. Xabar bo'lmaydi. Odina degan qiz tanlardan men o'zimga chiroq suyunlar raqib bergan deb sotadigan padarga uchun. Kendi ham ko'rib qolmasin gaplaringizni. Chiroqli suyunlar raqib bergan. Bormidi? Agar singil sifatida padar yig'gan bo'lsa, yoy kunimga to'g'ri tushunasizmi? Demoqchi bo'lganimiz, hammasi qo'l mehnati, o'rganmoqchi bo'lganlar kelib bemalol o'rganishlar mumkin va biz to'g'riga kiramiz va to'g'rimiz mana hozir Qorovul akamizga aytgan edik, eshiklarni ochib berdi, ya'ni ochiq ekan deb o'ylamanglar, yopiq turadi har doim. Bu yer aktiv zal, ya'ni konsertni zalimiz, mana shu Sverdlovdagi. Bizdan buqacha ko'p tadbirlar o'tkaziladi. Mana balkonlari bor, kelib ko'rsangiz. Balkonlari bor. Adashmasam, bu yer 200 kishilikmi yo 150 kishimi? Bu yer 200 kishidan ortiq menimcha balkonlari bilan 200. Balkonlari bilan. Mana shu tepada balkonlari mana juda ham ajoyib tarzda qurilgan bu yer ham. Bu yer ham adashmasam, yaqindagina 1-2 3 yil bo'ldi. 3 yil. 3 yil oldin bu rekonstruksiya bo'ldi. Qayta rekonstruksiya bo'ldi. Oldin bor edi-yu, o'tib nima deydi, achinarli ahvolda edi, lekin. Saqlamiz. Konsertlar berardik bu yerlarda. Xullas mana o'sha zalimiz. Biz esa sizlar davom etamiz, tashqariga qarab yo'l olamiz. Tashqari tomonga o'tdik. Issiq ekan bu yer, azizlar. Issiq.
Ve benimce hani bana bana şu ünlü şimdi şu lambe vergende şu adı rakam sinirimizi oldu gözümden dolaşıyor gözümden dolaşıyoruz. Lakin beni ki şu yerden balandaki 210 santimetrede anca ben çünce rakamadı. Kutu şunu kattasıdan. Bunu kare. Sizin kattaki rakamadı hala tuttuğumda istedik ikiye vergen savuruz. Pulunu vermeyen şekilde gelirse rahmet et yaz. Yok pulunu vergen var. Pulunu yemez kadar yaşında bu. Pulunu onu reklama kıpaya da yaz. Bana. Kol mehnatı bilan qilingan mana bu ham mana. Sekin ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. İyi bu yonadigan, yonadigan. Yonadigan bu. Qani? Bu archa bu. To'g'risi, buni ishlatib ko'rmasak bo'lmaydi. Mana bu yerda. Bu yoqdan yuramiz. Ko'rib qiziqib qoldik. Mana. Oh. Mana, o. Mana. Mana Liza dedi. Mana qara ne kadar chiroyli. Qara oddigina bu. Nimadan bo'lganikini? Bu yo'q, bu pokek bor-ku. Yo'q, pokek emas, yumshoq, ha. Xullas kalom biz bilmagan narsadan bo'lgan ekan. Mana bu yerda yana nimadir qilyapti-ku, bu hali bitmayapti, azizlar. Yana nimaga unaqa xunik turibdi deb o'ylamanglar, hali bitmagan bu yerlar. Mana bu gullarni qarang, bular hammasi bozorga olib kelib qilinmagan. Hammasi qo'l mehnatda bo'lgan. Endigina bitmaylar bu yerda miqlar qoqilgan bu yerlarga ham endi menimcha o'sha narsalar qilinib qo'yilsa kerak va yo'lda davom etamiz. Bu yer albatta o'z kutubxona bo'lgan ekan mana. Ha, kutubxona. Kitoblarimiz, kitoblarimiz jam olgan ushbu javonimizda. Davom etamiz azizlar biz. Demak, keyingi xonalarga qarab yo'l olamiz. Azizlar mana asta-sekinlik bilan biz chiqib ketyapmiz. Ushbu joyni tark etyapmiz. Tark etyapmiz. Chunki mana bu manzarani sizlarga bir bahr oylar degan maqsadda mana kichkina bir syomka qilyapmiz. Sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Juda ham chiroyli san'at asari bu. Buni tomosha qilish oson, lekin bu darajaga olib kelguncha ustalarimizga juda kattakon rahmat aytamiz. Mehnat, juda ham ko'p mehnat. Qancha mehnat bordi. Mana devorlarga qarang, bo'rtirib mana bunday uzumlarda mana chiqargan. Haqiqiy madaniyat markaziga shu kirganingizdanoq sezilib turibdi. Va biz asosiy joylarni sizlarga ko'rsatdik. Hali multfilmlarda gullanagan asosiy joylarni sizlarga ko'rsatdik azizlar. Endi esa yana boradigan joylar juda ham ko'p. Yomg'ir ham yog'yapti ekan. Va biz azizlar davom etamiz. Bizdan uzoqlashmang. Like, comment, podpiska yozish, podpiska bosish esingizdan chiqmasa azizlar. Biz davom etamiz. Siz ko'rib turgan kanal bu albatta kvartet kanali. Mana azizlar biz asta-sekinlik bilan yo'lda ketyapmiz. Ko'chalar loy juda ham chunki yaqindagina qor yomg'irlar yog'di. Maktabga qarab yo'l olyapmiz. Bu yerga bu tomonga Buxorosonga qarab ketiladi aka. Sergu, Buxoroson, Sergu shu tomonga qarab ketiladi va hozir biz mana biz mashinamiz ketyapti. Maktab tarafga qarab yo'l olamiz. Mana o'quvchilarimiz hozir maktabdan qaytishmoqda. Maktab paytlari juda ham mazadar. Mana o'sha arena yomosh tarafi. Bu yerda azizlar Vladivostok choyxonasi joylashgan, yangi tushgan. Bu yerga ham 1 yil bo'ldi yoki bo'lmadi. Birinchi maktabga kiramiz hamda o'sha Vladivostok choyxonasiga iloji boricha o'tishga harakat qilamiz. Bu 6-chi maktab adashmasam. Ha, bu yer 6-chi maktab. 6-chi maktab bo'lsa bola ber. Ha, 6-chi maktab. Ana 6-chi maktab deyapti. Maktabdan qaytyapsizlar bola? Yo, maktabdan yangi ketasiz. Yi, tanasi bo'ldimi? Nechinchi soat tugadi? 3-chi soat. Qale, o'qishlar yaxshimi? Mazza qilib o'qiyapsizlarmi? Ha, yaxshi. Yaxshi o'qiyapsizlarmi? Ha. Ha, yaxshi-da. Men o'layapman. Boringlar, darsga kiringlar. Yaxshi o'qinglar. Darslar vaqtida bo'lyaptimi? Bo'lsin, yaxshi qatnashinglar. Hozir bu yerda ham o'ziga yarasha qorovullar bor. Hozir ulardan ruxsat so'ragan holda, agar ruxsat berishsa, ichkarini ham syomka qilamiz azizlar. Mana 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi, Sverdlovskdagi maktab. Azizlar, hozir mana biz 6-chi maktab ichkarisidan xafa bo'lgan holda, ozgina ranjigan holda chiqyapmiz, chunki
bu yerine direktör ruhsat vermedi. Nima sababdan unamaganiga hayron biz. Mana Shuhrat aka ham hayron. Biz yomon gap gapirmadik, iltimos qildik. Shunchaki chet eldagi musofirlar uchun, mana shu Sverdluflik musofirdagi chet eldagi insonlar uchun iltimos qildik. Unaqa qizil kanal emas, yomonlamaymiz. Shunchaki iltimoslarga binoan syomka qilamiz, xonalar dedik, lekin endi bizga iltimos qilganlar xafa bo'lmaysizlar, to'g'ri tushunasiz. To'g'ri tushunasizlar. Bizda ayb yo'q, ruxsat berilmadi. Nimaga bilmaymiz. Shu sabab syomka qilmayapmiz va biz hozir mana qaytib ketyapmiz 6-maktabdan va yo'limizda davom etamiz azizlar. Yuqorida aytib o'tgan Vladivostok choyxonasiga qarab yurish qilamiz va Vladivostok choyxonasi haqida sizlarga ma'lumot beramiz. 6-maktab afsuski o'xshamadi. Davom etamiz azizlar. Mana hozir Vladivostok choyxonasiga qarab yo'l oldik. Endi mashinada borgan, chiroyli qilib Vladivostok choyxona deb piyoda yuribmiz, yo'llarni ham ko'rsataylik deb mana o'sha maktabni yonboshi. Bizga ruxsat bermagan maktab yonboshi. Gapiraveramiz endi. Har bitta ko'rsatuvda oldingi ko'rsatuvimizda ruxsat berilmagan maktab bor edi, va? 6-chi Sverdlovskiy 6-chi. Sverdlovskiy 6-chi maktab bor edi. Adashmasam mana shu yer. Obetga ham kiramiz albatta. Endi bu yer ham, bu yer ham ruxsat bersin ish qilib. Bo'lmasa Sverdlovskdan quyg'un bo'lgan bo'lamiz, hech kim ruxsat bermasa. Mana azizlar hozir ruxsat so'rab kiramiz. Mana biz hozir Vladivostok choyxonasiga yetib keldik va bu yerdagilar ruxsat berishdi. Bemalol aka syomka qilinglar dedi. Mana ruxsat berishadi. Maktab xolos ruxsat bermaydi. Gapiraveram aytdim. Demak, hozir biz birinchi bo'lib shu oshxonasi, ya'ni osh qilinadigan joyga yo'l olamiz. Eng asosiy joyga. Keyin jarayonlar haqida sizlarga ma'lumot berib ketishga harakat qilamiz. Mana azizlar, mana shu yerda taomlar tayyorlanadi. 1 2 3 4 5 6 7 ta adashmasam o'choq bor ekan. Mana ovqat 8 tami? 8 ta. Qaysindadir mana bu yerda adashmasam ovqat bo'layapti ekan, chunki tag yo'qing, ustini ochmayman. Yana haligi buzib qo'ymang yana. Xullas 8 ta degani 8 ta kollektivda bir vaqt o'zi juz bo'ladi degani. Ha. Bu yerda mana juda ham ajoyib tarzda oshlar ham shu yerda tayyorlanadi. Bu yerda mana pechkalar, isitish, isitish menimcha tizimi bu yer. Hatto nimalari bu yerda mana idish tovoqlar va biz hozir xonalar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz azizlar. Xonalarga asta-sekinlik bilan yuramiz. Va mana bu yerdan xonalarga kirilar ekan. Mana oltita xonasi bitta zal ichida joylashgan, juda ham bir xil issiqlikda turadi. Kirishingizga issiqda qarang, issiq maza. Ana madaniyat uydagilar shoqa olib kelib qo'yib. Mana aylanib bo'ldi. Bu madaniyat. Nima qadar chiroyli bo'ladi, dizaynlar kirishgan yerga. Juda ham. Mana azizlar, biz birinchi xonaga kiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana svet. Mana bu yerda bemalol 20 ta, 22 ta odam bo'ldi. Issiqligini qarang bu yerda. Juda ham issiq ekan azizlar, isitish. Albatta, kiyimlarni yechib yengil bo'lib o'tirsa bo'ladi-ku. Hamma joyda birinchi o'rinda issiqlik. Ayniqsa qishda sovuq. Qishda issiq, yozda sovuq bo'lsa, qanaqa holat bo'lsa ham masa qilib o'tiriladi va bu yer talabga javob berilgan holatda issiq ekan. Sharoitlar ham yo'q, yaxshi. Ha, aytgancha mana pastdagi nomerlarimizga telefon qilinglar, xohlagan xonani zakaz berishlaringiz mumkin. Ushbu Vladivostok choyxonasining nomerlari sizning ekraningizda, bemalol telefon qilib zakaz berishingiz mumkin va bu yerda adashmasam odam bor ekan, mayli ularni ko'rsata qilmaymiz. Birinchi xonaga kirdik. Ha, bu yer esa ozroq. Ha, 10 kishi, 10 kishi, 15 kishi atrofida. 10 kishi, 15 kishi atrofilik joy ekan bu yerlar. Davom etamiz azizlar. Bu yer ham oyoqni yechib kirib o'tiriladigan xona ekan. Bu yerda eng katta televizorimiz shu yerda ekan azizlar. Mana 5-chi xonamizda. Telefon qilsangiz, birinchi shu xonada bloger. Ha, 5 desanglar, chunki davom etamiz azizlar. Mana 3-chi xonamizda odam bor. Odam bor. Shuning uchun ichkariga kirmadik, biz tamgimiz kelmadi. Vladivostok ushbu choyxona yangi ochildi. Nima sababdan bu yerga kirdinglar deydiganlar bo'lishi mumkin-da, shularga bu yer yangi ochildi Sverdlovda. Shu sababli shu yerga kirib sizlarga ozgina ma'lumot berishga harakat qildik. To'g'ri. Biz esa azizlar davom etamiz. Bizni ko'rishdan uzoqlashmang. Azizlar, biz hozir mana Sverdlovdan chiqdik va Bobohoroson tarafga qarab yuryapmiz. Shu qarorga keldik. Bobohorosonni ham juda ko'pchilik so'ragan. Shu sababli iltimoslarga binoan bir yo'la kelganda Bobohoroson tarafni ham syomka qilib ketaylik degan qarorga keldik va
Qahraston tarafga qarab yo'l oldik. Va shofyordan iltimos qo'ygan bo'lardik, kommentariyada yana nimcha tez yuribdi degan gaplar bo'lmasligi uchun sal mashina buraqa atli klass qoldi, ko'rmaganmi degan gaplar bo'ldi. Avaringkani yoqib olib, orqadagilar agar Hop, o'sha mana. Mana shu yerdan boshlangan deysan, Buxoroson boshlangan. O'tgan mana bo'pti. Yo'q, to'g'ri yuraverik, to'g'ri. Toshloq mahalla fuqarolariga qarash. Bitta mana oziq-ovqat do'konlarimiz bor. Hop, Buxorosonimizni to'rt ko'chasi shu bo'lardi. Yo'q, bu yer emas, asosiy to'rt ko'chasi. Endi keladi. Endi kelmas asosiy to'rt. Endi keladi. Uzr, men adashib ketibman, to'g'risi betlar yaxshi. Bu yerdan boshlangan adashmasam. Buxoroson boshlangan yoki sverdilib tugab, tugab, balki yana agar xato qilayotgan bo'lsak uzr kechirasizlar, lekin Buxoroson sentriga endi kelamiz. Katta 3 ko'cha, 4 ko'cha kattagina qabristonning oldida. Oltinchi maktabni direktori opaga fikr va mulohazalaringiz bo'lsa kommentariyaga yozaverasizlar. Bemalol. Albatta. To'g'risi biz kutmagandik, chunki biz qatiga bordik. Juda chiroyli kutib olishib, o'zlari olib kirib ko'rsatishganda, lekin bu opa bilmayman qanaqadir aybi bormi yoki aybi yo'qmi, nima sababdan ichkariga kirishga ruxsat bermadi, biz tushunmay qoldik. Bilmadim, xolos o'zingizlar ko'rdilar holatda fikrlaringizni kommentariyaga yozaveringlar. Biz albatta hamma kommentariyalarni o'qib chiqamiz, qo'limizdan kelgancha javoblar ham yozishga harakat qilamiz. Biz mana bu yerlar adashmasam hozir Qo'rg'oncha deyiladi. Qo'rg'oncha mana mana birinchi maktab joylashgan, mana mana o'ng tomonimizda shu uydan keyin chiqadi. Birinchi maktabga kirmay qo'yaveramiz agar bu yerdan ham ruxsat berishmasa yuragimiz ko'tara olmaydi. Xafa bo'lib qolishimiz mumkin, to'g'risi. Hech buni hozir tushmaganmiz. Shuning uchun to'g'risi mana shu maktabimizga kirmadik. To'g'risini ham aytamiz, birinchi maktab ke so'rovlar ham bo'lmadi. 6-chi maktabga bo'lganimiz. Ochiqchasiga aytib qo'yaveramiz, ochiqchasiga gaplashamiz. So'rovnomalar bo'lmadi 1-chi maktabga, Buxorosonga bo'ldi. 6-chi maktabga bo'lgan edi, ko'rdinglar 6-chi maktabga. Endi hurmatli obunachilarimiz kommentariyaga to'g'risi yozyapsizlar, o'qib mazza qilyapmiz. Ancha-muncha borolmayotgan joylarimiz bo'lishi mumkin. Endi biz ham to'g'risi hali ko'pchilikni gapi inobatga olmadi dedik, biz ham eng ko'p taklif bo'lgan joyga borishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun shu hali bitta-ikkita takliflar bo'lib qoladigan bo'lsa, imkon bo'lsa boramiz albatta, lekin bu yerda ko'pchilik qarab turgan bo'lsa ilojimiz yo'q. Shu ko'pchilik taklif qilgan joyga boryapmiz. Lekin albatta sizlar aytgan joyga ham boramiz. Marhamatni har bir qishlog'iga, har bir mahallasiga borishga harakat qilamiz. Alohida bormasang ham yo'l-yo'lakay bo'lsa ham ko'rsatib ketamiz. Va azizlar, ajoyib yangilik, biz 910 ta bo'ldik. Hammalarga rahmat, boringlarga shukr deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, juda ham oz qoldi. Yana xudo xolasa 80 kishi to'plansa, ha? Ha. 90 kishi, ha. Yaxshi bo'lib ketdi. 800 uje 820 ta bo'lib qolgandirmiz. Shunga 80 kishi deyapman-da, ertalab 810 ta edik. Yo'q, 900. 900. Evet. Ko'ryapsizlarmi, hali qanaqa jinni qilib qo'yadi podpisinglar. Raqamlar farqiga bormay qoldi. Podpiska qilib biz tomosha qilayotganlarga hammasiga biz albatta o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlar qanchalik qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz ashuncha harakat qilib yanada ko'proq shu marhamatimiz haqida ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Va yana yangilik, nafaqat marhamat, marhamat tumani tugagandan so'ng biz Asaka tumaniga va umuman Andijon viloyatidagi boshqa tumanlarga borib ham xuddi shundek shunga qilamiz. Boramiz. Endi alohida marhamatchilik bo'lmasa ham, chunki u yerda marhamatchilik bilmaymiz, lekin asosiy joylarini, sentrini, shaharlarini, shaharlarini syomka qilamizda, agar bizni kuzatayotganlar bo'lsa, boshqa tumanliklar bo'lsa, yozinglar, albatta yozinglar. Agar bizni Andijonimizni boshqa tumanlaridan, nafaqat Andijon, Farg'ona, Namangan farqsi yo'q, qatdan bo'lsa ham yozinglar, biz boramiz. Xudo xolasa biz albatta boramiz. Chunki kelinglar deb yozinglar, boshqa tumandagilar, biz albatta shu tumanlaringizga borib sizlar aytgan joylarda ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu gap boshda aytishimiz kerak edi, chunki o'rtasini bu adashmasam 8-chi maktab va biz Buxorosonning sentriga yetib keldik. Mana azizlar, adashmabman, bu yer 8-chi maktab. Bu yerga ham so'rovnoma bo'lmagan adashmasam. Meni ko'zim tushmagan. Men ham ko'rmadim. Xo'p, biz hozir mana chekaroqda to'xtaymiz. O'sha Roparadagi binoda Buxorosonliklar bilar edi. O'sha kichkinaligimda ko'p ko'rar edim. Bobo Xuroson deb katta nomi turar edi. Chekaroqda qolyapti. Chekaroqda to'xtaymiz.
Bu yerler azizler Bahorason emas, Bobo Xuroson asl nomi. Bizlar mana do'konlarimiz tushib ketgan. Hozir mana tushib alohida syomka qilamiz. Mana azizlar biz Bahorason qishlog'iga ham yetib keldik va bu yer adashmasam o'sha Bahorason qishlog'ini sentri, markazi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerga mana chiroyli do'konlarimiz tushibdi. To'g'risi men ancha bo'ldi kelmaganimga, men uchun bu yangilik. Bizni ko'rib turganlar anchadan beri kelmaganlar bo'lsa, ularga ham yangilik bo'lishi aniq. Aniq va bu yerga arena tushibdi azizlar. Hozir u tomonga ham sekin yuramiz birgalikda. Bu yerda mana o'sha stoyanka, avtomobillar sentrga qarab qatnaydigan joy, o'sha yerda turishadi va roparada ham yangi do'kon, mana kiyimlar turibdi, yangi do'kon ochilibdi. Bu yerlarda ham guzari atrof to'rt tomon to'la do'kon ekan azizlar. Bu yer ham do'kon, mana bu yerga ham ochilibdi. Va ona shu bino qanday bino ekan, Shuhrat aka? Hozir ma'lumot olishga harakat qilamiz bu bino haqida ham. Borib bu tomon qaysi tomonga ketdilar bilasiz? Ketmoqdamiz va ushbu mahalla qanaqa mahalla ekan? Cho'yanboshi mahallasiga kirib ketaverish ekan. Azizlar, mana bu yerda reklamalarimiz, Royal taksilar, Kalsolar va mana mana shu ko'cha Bahorasondan bu yoqqa qarab sentrga, bu yoqdan hozir o ana shu yo'ldan qarab sentrga qarab chiqib ketamiz, o'sha yo'lni ham syomka qilamiz. Mana bu yerda mana chiroyli somsaxonalar, shashlik qilinyapti ekan. Mana hormaylar akalar. Xona ekan, agar hozir ruxsat berilsa, baliqxonaga ham bir qator kirib, ular haqida ham ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Baliqlarimiz bir nechtagini qopdi, chunki ko'pchilik baliq yeyapti hozir. O'chir juda ham ko'p. Bu yerda baliqimiz oz qolganining sababini hozir sizlarga aytib o'taman. Chunki bu yerda klientlar juda ham ko'p, ulgutib bo'lmayapti. Ertalab olib kelgan baliqlar tugadi, hozir yana baliqqa ketishgan. Xuddi shu yerda ishlaydigan odamga o'xshab gapiryapsiz. Shuhrat aka ishlamaysizmi yarim stavka? Bu ma'lumotlar shu yerdagi bolalardan albatta olaman. Mana shu baliqlar. Mana azizlar, mana shu baliqlar bemalol kelib, ekraningiz hozir to'llaligi uchun endi syomka qila olmadik, bezda qilmadik. Ekraningizdagi nomerlarga murojaat qilib bemalol shu yerga kelishingiz mumkin, hurmatli bobo xorasonliklar. Mana azizlar, shashlik juda ham. Oh, izini qarang. Bu tovuğa adashmasam, tovuq go'shtlik baliqimiz. E, baliq? Tovuq gapni qarang, tovuq go'shtlik baliq. Shunaqa orada kundirib ham turamiz azizlar. Tovuq go'shtlik shashlik azizlar mana. Sholchani polos deganda, polosni gilam deganda, ya. Bemalol kelishlar. Nafaqat shashlikdan tashqari oshlar ham. Xullas, chim chiqdi deysizmi, nima deysiz? Xullas, nima kelgisingiz kelsa, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Biz esa davom etamiz. Mana men. Endi shu arena, yangi tushgan arenaga qarab. Arenaga qarab yo'l olyapmiz. Arenaga chiqdan oldin mana bu yerda o'ng qo'l tomonimizda o'z ko'rsatib o'tamiz. Yangi zana tushdi, hali bu ishga tushmagan, prosta bitgan. Endi bu yer nima bo'ladi, bizga noma'lum. Telefon jiringlab qoldi bir minut. Alo. Mana azizlar, sizlarga o'sha aytgan zana, ya'ni binoyimiz hali bu hech qanaqa ishga tushmagan. Yangi endi. Nimadir bo'lsa kerak menimcha. Bu yer beram o'sha katta yozoqi do'koni bo'ladi yoki majmua. Majmua dedi. Majmua bo'ladi menimcha. Mana arena. Bu yerda hozircha hech kim yo'q ekan. Menimcha ishga tushib bo'lgan, chunki mana hamma yo'g'i tayyor. Faqat to'p yo'q, odam yo'q. Arenalar juda ham ko'payapti. Marhamat, ko'rsatingiz. Mana Xorasonliklar. Endi hozir mana buningga promotor bo'ladiganlar, bu Xoroson. Svetlov bozorboshi. Bozorboshi qarang, uchta mahallamiz qay darajada bizni podkastga qarab qo'llab-quvvatlayotganini ko'ramiz. Do'stlaringizga yuboringlar. Nafaqat musofirdagilar, mana shu o'zi marhamatda turganlarga ham qiziqda endi misol uchun ko'rish. Albatta, albatta. Bu qishlog'ini syomkada, YouTube'da ko'rish qiziq, shu sababli bemalol ko'rishlar mumkin. Davom etamiz. Mana biz hozir Buxorosondan qarab ketyapmiz. Yana yo'lda Bahorason juda ko'p, hali tugagani yo'q azizlar. Hozir mana orqaga qaytyapmiz. Bu mahallani kim taniydi? Mana mahallani taniyman. Qaradan deb yozib yuboringlar. Kim taniydi? Juda darajaga yozib qoldiringlar. Mahallacha ekan bu yer. Kichini bo'lgan uchun kira olmadik. Mana bu mahallaga to'g'risi kira olmadik. Xafa bo'lmanglar, shu mahalladagilar bizni ko'rayotgan bo'lsalaring, endi bu quyoshni ham ko'rasizlar, botyapti, kech kiryapti, shuning uchun hozir mana o'ng tomonga qarab yuramiz. Bu yer ham Bahorasonning eng asosiy mahallalaridan biri. Albatta. Asta-sekinlik. Bu yerda mana ko'p tanishlarim bor. Bu mahallada tanishlarimning deyarli barchasi to'g'risi
mol furushlik qilishadi, mol olib, mol sotib, mol boqish. Meni deyarli 40% qarindoshim mana shu mahallada, chunki rahmatli bobom Buxorosonlik bo'lgan. Bobomning avlodi hammasi shu yerda. Ular ham mol olib, mol sotishgan? Bilmadim, lekin bobomning singillari, opalari hammasi mana shu mahallalik Buxorosonlik. Bu yerda mana moyka ham bor ekan, o'tib ketdi, lekin afsuski ulgimadik. Endi to'g'risini aytamiz, bu yerda yo'llari jindek tekisroq. Chatavroq shu sababli. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ancha ko'rib turgan bo'lsalar, ekran qimirlayotgan bo'lsa, qo'lini qimirlatib yubordi demanglar. Majbur bo'lyapmiz qimirlashiga. Shopir ichmagan, kayfmas. Shopir kayfmas, ichmagan, trezi. Juda tez ham yurgan yo'q. Yo'l jindek kayfroq. Stabilizator ham yordam bermayapti bu yerda tekislagani to'g'risi. Endi buni yana montaj qilib harakat qilamiz, yo'l sal tekisroq ko'rsatishga. Agar shunda ham agar shunaqa bo'lsa, demak, bizda masalan. Masalan. Xo'p, mana hurmatli biz tomosha qilib turganlar, biz Buxoroson mahallasidamiz. Bu mahallaning nomi nima ekan o'zi? Mahalla. Ko'pinchi yozib qo'ygan tosh yo'li. Tosh yo'li mahallagami? Tosh yo'li mahallasidamiz. Bo'stan mahalla nomiga mos tosh yo'li ekan. Endi hozir bu mahalla to'g'ri hozir anaqa nima deydi? Sho'pirlarning tili bilan aytganda T abrasiga yopib chiqadi. To'g'ridan o'sha sentralni yo'l tugaydi. Uch ko'cha bo'ladi. Uch ko'chadan o'ngga Asagiga, chapga Marhamatga qarab yuriladigan yo'lni ketyapmiz. Hozir buni imini shu joyda ko'rakanlar, qayerga deb o'ylash mumkin. Tekis yo'l ham bor ekan. Ajlar. Mana ozginagina masa qilib yurib oldik tezda. Men doim shopirga doim sekinroq yuring derdim, lekin bu yerda aytmasam ham o'zi sekin yuribdi. Aziz o'ng tomonni olib qo'yas, o'ng tomonda. Olingda mana shu uylar ko'ryapsizmi? Mana shu uy o'ng tarafdagi uy bor-ku mana. Manomi? Yo'q, mana shu. Mana shu uy meni uyim bo'ladi, azizlar. Hazlashmayapman rostdan. Siz bilmaysizmi? Yo'q, aytdim-ku, bobom shu yerlik deb. Bobomdan qolgan uy. O'zingiz ko'rib o'tirganlarga rosa qiziq, shu abuni bobosi. Shuna tashib gapingiz to'g'risi. Shunchaki reklama qo'yibman. To'g'ri xulosa chiqarmagan degan aytaveraman. Men ham gapiraveraman har safar. Demak, azizlar, bu hammasi gapirayotgan gaplarimiz hazil, natura tushunmaydilar. Hazlashib, ukamga hazlashib turaman shunaqa qilib. Albatta, menga hazlashmaysiz, kimga hazlashasiz? Hovlida mana kamazlarimiz, kamaz chakamiz uyi bo'lsa kerak, uyini oldiga kamazlar qo'yib qo'yibdi. Bu yerda mana ko'mir bor ekan, ko'mir tashishibdi. Mashinamiz yerib yotdi, bunaqa yo'llar davomida. Mana yerda ostanovka, eski ostanovkaga mana hozir bor degan. Bu yerda itlar juda ham ko'p ekan, ha? Ha, itlar ko'p ekan. Bolajonlar. Bu yerda meni do'stim bor, Elyor degan oshna. Juda qiziq do'st, podpischilarga, do'stingizga. Ana qaytardi, yo'q, sekundda qaytayapti hozir. Bolajonlar masa qilib maktabdan qaytishyapti. Qaytishyapti, mana. Albatta. Davom etamiz. Biz hali hamon. Uzun ekan, rosa yo'li. Yo'q, yo'l chataligi sekin yuryapmiz-da. Juda uzoq emas, endi kilometrni ham to'shni bilmaymiz-ku. Ata yo'l uzoq emas. Polondoshda yo'l bo'lganda bog'acha. Ha, polondoshda yo'lda yurib. Uy, sentrda bo'ladi. Beti murib oldim men yerga. Mana. Hurmatli va Buxorosonliklar, sizlarning iltimoslaringizga binoan mana Xudo xolasa mahallalaringda yuribmiz. Shu Buxoroson mahallasi mana. Fikr va mulohazalarda kommentariyga yozib qoldiringlar, yana qayerlargadir borish kerak, nimadir qilish kerak bo'lsa, qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Ko'cha tanidi. Bitta ko'cha bor ekan. Keling, bir o'yin o'ynaymiz, aka. O'yin emas, bir nima desam bo'ladi. O'yinga o'xshagan narsa. Mana ko'pchilik videoda oxirigacha ko'rmaydi yoki o'tkazib yuboradi, to'g'rimi? Agar shu joyni ko'rayotganlar bo'lsa, shu joygacha to'xtatmay ko'rayotganlar bo'lsa, mana shu joyni ko'rdim deb turib, birinchi plus qilgan odamga, misol uchun, ko'rdim deb birinchi yozadi kommentda, soat vaqt chiqib turadi. Asha odamni aytgan joyiga borib syomka qilamiz. To'xtang, bitta savol beraylik, mana shu joyda. Ha, savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javobni birinchi kim yozsa,
Şartını bajaramız. Evet, biz onu albatta şartını bajaramız. Yani biron joyga keling yoki uyimga boring desa, uyiga borib, uydagilar bilan suhbat olib boramiz. Chet eldagilar. Xuddi shunday ham uyingizgacha borib, uyiga borib, uyingizni ko'rsatib, uyingizdagilar bilan suhbat qilamiz. Agar kim birinchi mana shu videoni, mana shu joyni ko'rib, mana shu savolimizga javobni birinchi yozsa. Demek savolni boshlaymiz. Bizning savolimiz azizlar, yaxshilab diqqat bilan eshitinglar. Agar kim ushbu savolni o'qib, mana shu videoda mana shu joygacha ko'rib, javob bersa, aytgan joyga, ya'ni aytgan joy emas, uyiga, o'sha inson uyiga borib, quruq bormaymiz albatta. Xohlasa borib, uyiga syomka qilib, uydagilar bilan ozgina suhbat qilib, kanalimizga joylaymiz. Agar suhbatni xohlasa, bo'lmasa shunchaki uyni syomka qilamiz. Mahallasi yoki mahallasi, umuman istalgan joyni borib syomka qilamiz. Azizlar, savol quyidagicha va yana bir narsani aytib o'tay, ushbu loyihamiz bugungi ko'rsatuvimizdan boshlab har bir ko'rsatuvda davom etadi. Lekin videoda qaysi joyda ushbu savolni berishimiz noaniq, shuning uchun doimo videolarimizni oxirigacha ko'ring. Va savol quyidagicha. Bir insonning 5 nafar qizi bor ekan. Yaxshilab quloq solasizlar. 5 nafar qizi bor ekan. Birinchi qizi uyda televizor ko'ryapti ekan, ikkinchi qizi shaxmat o'ynayapti ekan, uchinchi qizi dars qilyapti ekan, to'rtinchi qizi uy tozalayapti ekan. Savol 5-chi qizi nima qilyapti? Demak, menimcha hammaga savol tushunarli bo'ldi. Tushunmagan bo'lsangiz, jichcha orqaga qaytarib turib, boshqa eshitib olishlaringiz mumkin. Mumkin. Va birinchi ushbu savolimizga birinchi javob bergan insonni albatta istagini bajaramiz. Istagi ham qanaqa istak? Shu meni mahallamga kel, meni maktabimga kel, yoki meni oilamga bor degan savollarga albatta biz javob qaytarib, o'sha insonni manzilini beradi, uyiga borib o'sha aytgan nima deydi istagini bajarib amalga oshiramiz. Birinchi yozganni menimcha vaqt ko'rinib tursa kerak, vaqtga qarab belgilaymiz. Vaqtga qarab kim birinchi javob berganini belgilaymiz. Qani o'yinimiz ketdi, juda ham qiziq bo'lsa kerak menimcha. Faol bo'linglar. Albatta biz chet eldagilar uchun juda ham ajoyib shans, uning xohlagi men uchun. Nafaqat chet eldagi, o'zimizda shu yerda bo'lib turgan insonlar ham bemalol yozishlari mumkin. O'zingizlar bilan birga suhbat o'tkazamiz. Suhbat olamiz. Va biz mana ona shu dedim. Ana shu T ko'cha deydim. T Abraska. Yetib keldik. O'ng taraf Asaka, Qoraqo'rg'on, O'qchi tomonlariga qarab ketiladi. Andijon tomoniga chap tarafga qarab esa Chapayev va o'sha Marhamatning sentriga qarab yuriladi. Mana azizlar, biz chap tomonga qarab burildik. Va hozir Shuhrat aka yana bir fikr kelib qoldi. Ko'pchilik biladi yoki bilmaydi. Chap tarafda yangi inshootlar qurilgan, shaxmat maktabi va yana qanaqadir bir katta bino qurilgan. Hozir o'sha yerga ham xudo xolasa kirishga harakat qilamiz. Albatta, kommentariyaga yozilganida men o'qigan edim. Shu yerga yangi zana tushdi, shaxmat nima uchun shu yerga to'xtab ichkaridan olmadinglar degan bo'lgan tushdi. Kommentariyada men o'qigandim, albatta. Bu narsa bizning xayolimizda bor edi. Xudo xolasa mana bugun amalga oshiramiz. Yo'l aka, mana iltimoslarni ham bajarib ketyapmiz. Va Buxorostondan chiqdik. Hozir biz mana Marhamat sentriga qarab yura olyapmiz. Gaz zapravkalarimiz aytgancha oxirgi bir haftadan beri gaz zapravkalarimiz juda ham bir o'chirtlar ko'payib ketgan. Hozir mana sizlarga ko'rsatamiz. Bugun unchalik o'chirmas. Menimcha sababi o'kullarim yo'llar mashirgacha ham o'chirdi. Hozir mana ichkarini o'zi o'chirib xolos ekan. Marhamatda, lekin Andijonni shunaqa o'chirdi va O'zbekistonda yangi kasb chiqdi azizlar, ya'ni navbat berish kasbi. O'chirtda turganlar o'z navbatini sotyapti yoki o'rningizga navbatda tur beraman deb internetda agar ko'rgan bo'lsangiz, internet tarmoqlarida shunaqangi yangiliklar ham chiqdi. Va azizlar, mana biz aytib o'tgan shaxmat maktabi va o'ng tomonimizda yangi adashmasam to'yxonamikin o'nuvi. Ha, to'yxona. Tushamiz hozir u yerga ham. Ko'ramiz. Azizlar, mana biz hozir shaxmat maktabiga tushdik. Lekin ming afsuslar bo'lsin, bugun ketmonimiz yana uchmay turibdi. Sababi shaxmat maktabimiz ham berk ekan. Yopiq ekan. Bu yerda ruxsat berishmadi emas, aksincha yopiq ekan. Menimcha biz kech keldik va yana bir ma'lumot, ushbu shaxmat maktabi Erkin Vohidov nomidagi shaxmat maktabi ekan va mana bu yerda Erkin Vohidovning ham haykalini mana qo'yib qo'yishibdi. Juda ham chiroyli tarzda va bu yerda mana o'sha shaxmatning toshlari deyiladi, adashmasam.
ot piyoda. Piyoda hamda peshka. Peshka deyiladi, adashmasam. Ot piyoda hamda peshka. Belgilarni mana shu yerga chiroyli qilib belgilab qo'yish juda ham chiroyli tarzda ishlangan. Mana bu yerda shaxmat doskasining aks ko'rilgan. Mana bu yerda oq qora shaxmat doskasi. Bu yerda gullar juda ham chiroyli tarzda tushgan azizlar va bu yerda adashmasam voleybol topi nima uchun turibdi? Voleybol topi. Bu yerda mana voleybol topi turibdi. Voleybol topi nima uchun turibdi? Bu voleybol topi. Balki ichkarida nimadir bo'lishi mumkin. Ko'rdim, turmaganmiz hali. Bu yer esa menimcha bu yer nima ekan? Shuradi. Ha, marhamat, tosh qog'ozi. Marhamat, stone paper. Bu yer nima ekan? Tosh qog'oz. Najdek. Ha, najdachka. O'zimiz tilda. Ha, bu yerda azar o'sha najdachka ishlab chiqarilar ekan. O'sha shpaklovka shuvoq qilgan hali tekislaymiz-ku devorlarda o'shunda. Ha, o'zlari mashinalarda shpaklovkasini tekislagan najdek qog'ozlar. Ha. Shunda chiqarilar ekan. Juda ham chiroyli tarzda tushganizlar ushbu bino bir boshqacha dizayn. Dizayn deganimizga azizlar 25 dekabr kuni Aladdin TV'da dizayn jamoasining konsertini ko'rishingiz mumkin. Birinchi qatorda o'tirib 50 ming so'mga. Bu yer ham adashmasam berkik, yopiq, berk. Va azizlar bu tomonda mana marhamat baraka chevarlari sex, ya'ni trikotaj qurilgan. Bu yerda esa yangi tantanalar saroyi, marhamat tumanida tantanalar saroyi juda ham ko'payib ketdi. Istiqlol 2, Fayz to'yxonasi, Shukrona to'yxonasi va ushbu tantanalar saroyi, ushbu to'yxona va o'sha sentrga turishdi 10 ta Tripol ko'chaga yetmasdan yana bitta to'yxona ochildi. Adashmasam 7-8 ta to'yxonalar, chunki to'ylar ko'payapti. Ko'z tegmasin, to'ylar ko'paysin, to'ylar yetkizsin. Marhamat uy sochiqlari. Ha, azizlar bu yerda sochiqlar ishlab chiqarilar ekan, uy sochiqlari. Hali menimcha bu ishga tushmagan, hali to'liq. Ha, to'liq darajada ishga tushmagan. Biz ham niyat bor edi kirib, ko'rib ichkarilarni juda ham qiziqqan edim, lekin afsuski yopiq ekan. Va mana shu metan zapravka azizlar. To'yxonaning oldi tarafi. Birinchi hali bu ham ishga tushmagan to'liq. Ha, bu ushbu yo'llarimiz tekis asfalt bo'lgan yo'llar. Juda ham chiroyli ushbu yo'llarimiz azizlar. Bu yer juda ham rivojlanib ketdi. Bu tarafga qarab ketish sentri hozir asta-sekinlik. Hozir bu tomonda olinglar mana. Ha, bu tomon nima? Bu tomonda yangi tushyapti, hali bitgani yo'q, chala, lekin bu yerda shu botinka sex deydi, botinka deydi, poyavzal sex, ya'ni shu yerda o'zimizda marhamat tumanida poyavzal ishlab chiqarilar ekan. Mazza-yu, botinkani olasiz, bu yerda sochiqni olasiz. U yoqdan uyingizni nima to'yasiz, najdachkani olasiz, shaxmat o'ynab ketaverasiz ekan. To'yxonaga kirib, osh yeb chiqib ketaverasiz. Bu yoqqa kirasiz, tikuvchilik sexiga kirib, kiyim kiyib olasiz, ketaverasiz. Hamma o'sha yerda bitirib ketsiz bo'lar ekan. Ajoyib, juda ham ajoyib. Qurilishlar bo'libdi bu yerda. Avtomobilimiz shuncha yurib yorib, siz qarang aka, gapirib. Albatta siz ko'rib turgan kanal bugun. Bugungi bozorni boshlaydi azizlar, bugungi bozor kanali ham borda. Bizning bugungi bozor kanalimiz ham bor, turib qoldi. Siz ko'rib turgan kvartet kanali. Obuna bo'lganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib tashlanglar, qo'llab-quvvatlanglar, biz yana oldinga yurib harakat qilamiz. Biz 910 ta bo'ldik azizlar, 90 tagina onam qo'shilsa 1000 kishi bo'lamiz. Aytgancha kamera menga qarating, bitta gapim bor. Shu biz tomosha qilib turganlarga bugun 1 dekabr 2020 yil Xudo xohlasa qishda birinchi kuni, birinchi kuni hammalaringni ko'p tabriklaymiz. Yilda oxiri sarhisob qiladigan payt. Ilohim shu 2020 yilimiz shirinlik bilan tugasin, 2021 yilimiz shirinlik bilan boshlansin. Ilohim. Mana shunaqa har xil kasalliklar yo'qolsin. Xudo xohlasa 2021 yilda
Mazza qilib kutib olaylik, tinch, xotirjamlikda oilamiz bag'rida o'tkazaylik. Sizlar ham eson-omon musofirdagilar O'zbekistonga yetib kelishingizni tilab qolamiz. Xudo xolisa sog'-salomatlikda, o'zingizlar ehtiyot qilgan holda O'zbekistonga yetib kelinglar. Ayizlar, yaxshi yetib kelinglar. Albatta, yaxshi yetib kelinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Va shuning bilan biz bugungi qilgan sayohatimiz bugungi Buxorostonga, Sverdlovga va Bozorbosh haqida sizlar to'liq ma'lumot bera olmadik. Yo'l-yo'lakka ko'rsatib ketdik Bozorboshini. Hayb kelib yurmaysizlar. Endi to'g'risini aytganda hozirgi vaziyatda Bozorboshiga boriladigan joy topa olmadik. To'g'risi shu sababli yo'l-yo'lakka ko'rsatib ketdik. Obuna bo'lishingiz chiqmasin. To'g'ri tushunasizlar. Azizlar, mana biz hozir Marhamat tumanining sentrida turibmiz. Mana bemalo ko'rishingizlar mumkin Marhamat tuman sentri. Bu sentr haqida juda ham videolarimiz ko'p. Sentrda juda ham ko'p video olganmiz. Bu yoqqa mana Kalinin tarafiga qarab ketish. Bu yer mana o'sha sentri. Stayankalar, Kalinin avtomobillari, mashinalari stayankasi. Ular sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Albatta bizga obuna bo'lib like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlar ko'rib turgan kanal bu Kvartet jamoasi kanali. Xudo xolasa bugun 1000 ta bo'lamiz degan umiddamiz azizlar. Do'stlaringizga yuborish esingizdan chiqmasin shu videoda. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni doimo ehtiyot qilinglar. Rahmat. Bo'la. Rahmat hammaga dedi-yu.